Assalomu alaykum. Payg'ambarimiz Muhammad alayhissalomning ummatlari. Ummatiman. Payg'ambar Muhammad alayhissalomning ummatiman degan bandalar eshitinglar. Ana shu oxirgi uyimiz bo'ladi. Knyazni uyida yashasangiz ham shu qora tuproqqa murojaat qilasiz bir kun. Kapada yashasangiz ham mana shu yerga murojaat qilasiz bir kun. Mani bitta gapim bilganim. Birovning haqqini yeb qo'yishdan qo'rqing. Kim bo'lsa bo'lsin, birovning haqqini yeb qo'yishdan qo'rqsin. Qolgani hech narsa emas. Birovning haqqini yeb yashayotgan bo'lsangiz, iloji boricha o'lmang, baxt chataq bo'ladi sizga. Iloji boricha o'lmang, baxt chataq bo'ladi. Birovlarga berib, birovlarga yaxshilik qilib yurgan bo'lsangiz, hozir o'lsangiz ham alam qilmaydi. Nimaga? Bag'i zo'r bo'ladi, qo'rqmang. Birovning haqqini yeyishdan qo'rqing. Kimni haqqini yeysiz? Yetim, yesir, beva, bechora, nogironlarning haqqini yeysiz. Oxiratingizni o'ylasangiz, Allohdan qo'rqsangiz, birovning haqqidan ham qo'rqasiz. Allohdan qo'rqmagan odam birovning haqqidan qo'rqmaydi. Bir kun kelib qolganini bilmay qoladi. Umr juda tez o'tyapti.